Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Kayfiyatlaringiz qanaqa? Kayfiyatim judayam zo'r. Kayfiyatingiz yaxshimi? Yaxshi. Sizga kal bo'lmasa ham xumo qushdan bermoqchiman. Rahmat. Nima deydi? Kal bo'lmasa ham xumo qush. Yana safar kal bo'lib qoladi. Sumkachalaringiz tushib qolsin. Sumkachalaringizga savoling. Oho, sumkachalaringizda kallar ko'p. Kal yo'q, bor. Mana haliga berdim. Bunaqa qullarda Kremmi? nima qul? Vlajniy salfetkami? Yuzingizga krem oldingizmi? Yo'q, olganim yo'q. Bitta yo'q. Qo'l kremchi. Qo'l kremi ham olganim yo'q, boshqa ham olganim yo'q. Surmadingizmi? Yuzlaringiz oqarib qopti, bir chiroyli bo'lib. Bundan keyin kayfiyatingiz ko'tarilib ketdimi? Pulni olib kayfiyatim ko'tarib ketsa, ko'chada yeb ketaman deb. Firzapan to'y bo'ldi. To'yga bordik. Shunaqa dahshat to'y bo'ldi. Rosa kuyov jo'ralar ketdi. Rosa kuyov jo'ralar gap otib sizga uylanaman, uyingiz qayerda deb qolsa bo'ladimi? Kimga? Nimadir? Buvim baribir sizlarga bermaydi dedi. Yo'q, gavdali bolalar sizga uylanaman deb turib oldilar. O'sha Mayli demaysin. sizga buvim bermaydi deb ketdim. Beradi. Bermas Chiroyli namoz o'qiydigan bo'lsa beradi. Hech kim gap otgan yo'q. Faqat to'yda hamma o'ynadi xolos. Hech kim gap otgani yo'q. Shuncha salonga kirganim befoyda bo'ldi. Salonga kirganim rezultat bo'lmadi. Yoqtirmaysan bolam, sen qo'y.